Assalomu alaykum va rahmatulloh, azizlar, aziz hamyurtlar. Sizlar bilan sihat salomatlikda, omonlikda yana diydor ko'rishib turganimizdan g'oyatda xursandmiz. Xorazm viloyatidagi safarimiz o'zining juda ham chiroyli nihoyasiga yetdi. Biz kutgandan da a'lo bo'ldi, fayzli bo'ldi, barokatli bo'ldi. Shu safarimiz davomida bizning niyatimizga, xolis niyatimizga hamroh bo'lgan xizmati bilan o'zining moli bilan, joni bilan mana shu ishga hissasini qo'shgan ko'ngillilardan tortib homiylargacha, karavan mehmonxonasidan tortib bizni o'sha tumanlarga borganda kuzatib borgan haydovchilargacha hammalariga o'zimizni chuqur minnatdorchiligimizni izhor qilmoqchimiz. Chunki Xorazm viloyatida biz nima edi, qanaqaindir bir muammolarga deyarli duch kelganimiz yo'q. Haqiqatan ham imkon bor darajada hamma sharoitni qilib berishdi. Hokimiyatlar, ko'ngillilar, hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh bu xizmatlar hech ham besamar ketmaydi. Bu haligi bizni o'zimizni shiorimiz bor. Ehsonning mukofoti faqatgina ehsondir. Endi bu Alloh taolaning va'dasi bo'lgandan so'ng Alloh taolaning beradigan ehsoni u pul bilan o'lchab bo'lmaydigan. Bizni sihat salomatligimiz, xotirjamligimiz, tinchligimiz, omonligimiz, ishimizdagi, xonadonimizdagi baraka bu pul bilan o'lchab bo'lmaydigan darajadagi Allohning berayotgan bizga ne'matlari. Bularni albatta shukronasi inshaalloh mana shu qilayotgan xizmatlarimiz. Alloh dargohida beriyo, benuqson mana shu xizmatlarimizni qabul qilsin. Xorazmdagi tafsilotlarimizni aytadigan bo'lsak, vaqt yetmaydi. Lekin men bir narsani ta'kidlab o'tib ketishim kerakki, shuni o'zimga nima deb bilaman. Barcha boshqa viloyatlardan Xorazmni o'zgacha qilib turadigan narsasi biz hayron, bizni hayron qoldirgan narsa har bir xonadonga kirganimizda yurtdoshlarimizdan so'raganimizda bevalarni, bechoralarni, yetimlarni hech qachon xorazmliklar qo'shnilarini, yondagi mahalladagilarni hech qachon o'z holiga qoldirib qo'yishmas ekan. Kirganimizda so'raganimizda, "Yo'q, bizni qo'shnimizni xabar olib turadi. Mahalladoshlarimiz, yaqinlarimiz, qo'shnilarimiz bizdan xabar olib turadi" degan so'zlarni juda ham eshitib xursand bo'ldik. Boshqa viloyatlarga ibrat bo'ladigan darajada qo'shni mahallalar bir-biridan xabar olib turishar ekan beva bechoralardan. Bu bizni juda ham quvontirdi. Subhanalloh, Alloh rozi bo'lsin. Aslida bu xalqimizga yarashadigan xislat. O'zi azaldan xalqimiz yetimparvar bo'lgan. Bevalarni, bechoralarni, nogironu keksalarni hamisha mehr muhabbat bilan siylagan. Endi oxirgi paytlar biroz yodimizdan ko'tarilgan, biroz xayolimizdan ko'tarilgan narsalar asta-sekin yana qalbimizga qaytsa, men nazarimda bu yurtga baraka yog'iladi. Allohning marhamati yog'iladi. Allohning nazari tushadi. Toki hozirgi pandemiya sharoitida bu aslida haligi balo bo'lib emas, balki ne'mat bo'lib kelgan sinovning asl maqsadi ham mana shu qalb ko'zlarimizni ochish. Alloh mana shu kunlarga hammamizni yetkazsin. Qo'ldan kelgancha qilgan xizmatlarimizni haligi aytganimizdek ko'plab ajr savoblar bilan Alloh o'z mukofotlasin. Bizni Xorazm viloyatidagi taassurotlarimizni inshaalloh siz videolarda tomosha qilasizlar. Videolar orqali o'sha mazlum ko'ngillardan chiqayotgan ko'z yoshlar inshaalloh sizni ham qalbingizga yetib borib bu loyihada ishtirok etishga undar. Toki sahiylik go'yoki bir daraxt. Uning ildizlari jannatda bo'lsa, shoxlari dunyoga tushib turgandir. Uning shoxlariga osilgan inson albatta jannatga kiradi. Hammamizga Alloh mana shunday baxtni nasib etsin. Endi juda ham chiroyli an'anamizga ko'ra biz tortni kesish marosimini e'lon qilamiz. Tortimizni ko'rsangiz, bu o'zi tortga ham o'xshamaydi. Ichankalaga o'xshaydi. Alloh rozi bo'lsin, tortchilarimizdan ham endi buni yeyishga ham odam xijolat qilyapti. Biz Xivani, Xorazmni gullab yashnayotganini ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Bu haqiqatan ham sayyohlarni o'ziga tortadigan makon. Bundan ham go'zal bo'lsin, bundan ham sharoitlari yaxshi bo'lsin, gullab yashnasin. Biz faqatgina bundan quvonamiz, toki shu yurtni farzand sifatida qalbimizdan chiqayotgan sevinch mana shu. Ana endi bu tortni kesmasdan iloj yo'q, buni yeyish ham kerak. Shuncha ko'ngillilar bor, shuncha xizmat qilganlar bor, shunchalik bizni siylagan Xorazm viloyatini ahli ilmlaridan ham biz minnatdormiz. Bu tort ularni mehr muhabbatlarining mevasi, ularga ham tashakkur aytamiz. Va tortni kesish vazifasini bugun biz mas'uliyatning vazifasini Shuhrat akamga yuklaymiz va keyingi viloyatni o'zlari e'lon qiladilar. Albatta, inshaalloh keyingi viloyatimiz Samarqand viloyati deb e'lon qilamiz. Samarqand viloyatidagi tadbirkorlar, ishbilarmonlar, saxiy boylarni mana shu loyihaga taklif qilib qolamiz. Bu loyihamizni Alloh davomli qilsin. Amin. Amin. Demak, navbatdagi manzil Samarqand viloyati. Bismillahirrohmanirrohim. Ana to'rt ham kesilyapti. Samarqandlik ko'ngli ochiq saxiylarni, tadbirkorlarni, homiylarimizni, ko'ngillilarni hammalarini Yurak amri loyihasida ishtirok etishga taklif qilamiz, azizlar.